Assalamu alaikum. Bugün yana bir judayam mazali tvorogli va varenyali mazali pirog tayyorlaymiz. Xamir tayyorlaydigan idishimizga 150 ml suv yoki sut quyib olamiz. 2 osh qoshiq shakar, yarim choy qoshiq tuz, 1 choy qoshiq drojja solamiz. 2 osh qoshiq o'simlik yog'ini qo'yamiz. 1 dona tuxumni sarig'ini oqidan ajratib olamiz. Va oqini solamiz. Sarig'ini esa pirog ustiga surish uchun olib qo'yamiz. Va yaxshilab aralashtirib olamiz. Yaxshilab aralashtirib olganimizdan so'ng 300 g un solamiz, 2 stakan va yumshoqqina qilib xamir qorib olamiz. Tayyor bo'lgan xamirimizni ustini yopib, iliqroq joyga 1-2 soatga ko'tarilishga qo'yamiz. Endi tvorogimizni tayyorlab olamiz. 400 g tvorogga 4 osh qoshiq shakar solamiz va yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan tvorogimizni sellofan paket yoki konditer qopchasiga solib olamiz. Xamirimiz mana ko'tarilib tayyor bo'ldi. Endi xamirimizni ustiga ozgina un sepib, stol ustiga olib, yupqa qilib, katta yupqaligida yoyib olamiz. Xamirimizni yupqaligini 4-5 mm qalinligida yoyib olamiz. Yoyilgan xamirimizni pergament qog'ozi yoki qolipimizga solamiz. Xamir chetiga boshida tayyorlab olgan tvorogimizni tekis qilib solamiz. Mana endi tayyorlab olganimizdan so'ng xamir chetini tvorog ustiga yopib, yaxshilab yopishtirib olamiz. Chetlarini mana yaxshilab yopishtirib olganimizdan so'ng kuxnyada ishlatiladigan toza qaychidan foydalanamiz. Qaychimizni olib, xamir chetlarini xuddi shu videoda ko'rib turganingizdek qilib kesib olamiz. Qaychini o'rniga pichoqdan foydalansangizlar ham bo'laveradi. Chetlarini mana kesib olganimizdan so'ng xamir chetlarini ichkariga qaratib yaxshilab yopishtirib chiqamiz. Chetlarini yaxshilab yopishtirib olamiz va o'rtasiga 4 osh qoshiq varenya solib tekislab olamiz. Boshqacha varenyalardan foydalansak ham bo'laveradi. Endi qolgan tvorogimizni pirogimiz ustiga tekis qilib solib tekislab olamiz. Boshida olib qo'ygan tuxumimizni sarig'iga 1 osh qoshiq sut solib yaxshilab aralashtiramiz va pirogimiz ustiga surib olamiz. Duxovkani oldindan yoqib qo'yamiz. Qizigan duxovkada 180 gradusda 25 minut davomida pishirib olamiz. Mana pirogimizni pishirib oldik. Pirog sal sovigandan keyin kesamiz. Ta'mi juda ham mazali bo'ladi, yumshoqqina bo'ladi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Fikr-mulohazalaringizni kutib qolaman. Kelgusi videolarimgacha ko'rishguncha.